Hürmetli Prezidentimiz Şavkat Miramanoviç, ben Samarqand viloyati Bulungur tumanida Gulzor mahallasida yaşayman. Mana pomidorlarım ahvoli. Çünkü mana 2 aydır ki, qarib mana şu yilning badaliga ariqqa bir marta su keldi. Mana pomidorlarım bu Yaponiyadan keltirilgan. Issiqxona bilan shug'ullanaman. Chet davlatlardan yana İsrail'den, Gollandiyadan, Rossiyadan kelgan pomidor urug'larim ahvollari mana. Çünkü su yok. Mana pomidorlarim ahvollari. Çünkü bu yılda 21. yılda badaliga ariqimizga bir marta su keldi. Başka joylarda hamma joyda su var, lekin bizde Bulung'ur rayoniga keladigan markaziy kanalimizda su yok. Mana bu pomidor daraxt ko'chatlarim Gollandiyadan keltirilgan. Mana suvni yo'qligidan mana qurishni boshladi. Bular ham O'zbekistonda hali oq baqlajonlar yo'q. Bularni ham Rossiyadan olib keldirdim. Mana pomidor ko'chatlarim. Hammasiga suv yo'q. Hurmatli prezidentimiz, bizni Bulung'ur xalqiga markaziy kanalga suvni kelishiga imkon qadar yordam berishingizni so'rayman. İçimlik suv bilan mana kapilni shlangi orqali sug'arayapman. Lekin bir sutkada 2 soat suvni aholiga yetmaydi. O'shaning uchun sizdan iltimos, hurmatli prezidentimiz bizlarga yordam berib kanalimizga suvni keltirishda yordam berishingizni so'rayman. Mana bu pomidorlarim ham hammasi chet davlatdan keltirilgan. Ya'ni O'zbekiston iqlimiga mos kelishiga keladimi yo'qmi deb tavakkal qilib ekkanman. Lekin bularga suv kerak ekan. Hurmatli prezidentimiz mana shu yordam berib bizlarga mana bu svetofor pomidor. Hurmatli prezident, bu banan pomidorlarim. Bular Ivan da Maria, Albatros, har xil ko'chatlarim. Hurmatli prezident, yordam bering. Suvni olib kelishda bizlarga yordam bering. İltimos.